Muhtaram birodarlar, qiyomatning katta alomatlaridan bittasi, ya'ni Dajjolning chiqishi. Ya Allohning rasuli Dajjolning yurishi odamlarning orasida tezligi qanaqa bo'ladi deganlarda, shamoldan keyin quvib keladigan yomg'irga o'xshab tezlik bilan Dajjol harakat qiladi. Aldanib qolmanglar. Agar Dajjol chiqadigan bo'lsa, Dajjolning bir ko'zi ko'r bo'ladi. Bir ko'zi g'ilay bo'lgan holatda, sochi jingalay bo'lgan holatda, uzunmi donasiga o'xshab ko'zi bo'rtib chiqib o'ynab turadigan, peshonasidan ortiqcha bir go'sht o'sib chiqqan holatda bo'ladi. Dajjol juda ko'pchilik odamlarni aldab qo'yadi. Odamlarni ko'pi Dajjolga iymon keltirishadi. Kezlik bilan bir qavmni oldiga borib da'vat qiladi. Ikkinchi qavmni oldiga borib yana da'vat qiladi. Odamlar ko'r-ko'rona Dajjolning orqasidan ergashadi. Odamlarni iymonini sinash uchun Alloh Dajjolga bir xil karomatni berar ekan. Osmonga amr qilar ekan. Yong'ir yoqqin desa osmondan yong'ir yog'ar ekan. Yerga amr qilar ekan, o'zingni ne'matlaringni bir o'stirgin, chiqargin desa ne'matlar yerdan unib chiqadigan payt bo'lar ekan. Shunday paytlar bo'lar ekanki, xazinalarni oldidan o'tganda, yerni oldidan o'tganda xazinangni bir chiqargin deganda, yerni ostida yotgan boyliklar xuddi podshohning orqasidan ergashgan asal aridek, Dajjolning orqasidan ergashib yuradigan payt bo'lar ekan. Juda ko'pchilik odamlar aldanib qolar ekan.